Ikkita hasadchi juda bir odil podshoni oldiga shikoyat qilib kelishdi. Sizni biz odil podsho deb bilamiz, bizga bir adolat qiling. Xo'sh, nima adolat qiling? Qo'shnimiz Eshmatni ikkita sigiri bor. Xo'p, shu bir jazo berilsa. Ha, mehnat qilib topgan, yo'q, o'g'irlik qilgan. O'g'irlik qilgan. Ko'rdinglarmi qayta? Endi bilamizda, ertalabdan kechgacha u yoqqa yuguradi, bu yoqqa yuguradi, ikkita sigiri borda. Bir adolat qiling, sizlarga ham ikkitadan sigir bering. Ya, yemini qayerdan topamiz? Yemni podsholikdan bering. Qaromayman. Ha, bolalar yo bolalarimiz ham nima deysizlar? Ikkita sigirini tortib oling, o'zini qamang, adolat.